insonning ixtiyori. Endi Qur'oni Karimda inson ixtiyori masalasi qay tarzda hal qilinganini ko'rib o'taylik. Mushriklar o'zlarining yomon ishlarining sababi Allohning irodasi va xohishi ekanligini bahona qilishganda Alloh taolo ularga qarata Qur'oni Karimda shunday degan: Sayaqulu allazina ashraku law sha'a Allohu ma ashrakna ولا آباؤنا ولا حرمنا شيء من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة فَلَوْ شَاءَ لَهَدَاكُمْ أَجْمَعِينَ Yani, hali shirk keltirganlar, agar Alloh xohlaganda biz ham, ota-bobolarimiz ham shirk keltirmas edik va biror narsani harom qilmas edik derlar. Ulardan oldingilari ham, azobimizni tatigullariga qadar shunga o'xshash yolg'onga chiqarib turganlar. Sizning huzuringizda bizga chiqarib ko'rsatadigan biron ilm hujjat bormi? Sizlar faqat gumonga ergashmoqdasiz va sizlar faqat yolg'on gapirmoqdasiz deb ayt. Sen yetuk hujjat Allohning o'zidadir. Agar xohlasa hammangizni hidoyatga solar edi deb ayt. Shundan ochiq-oydin ko'rinib turibdiki, agar Alloh taolo barcha odamlarning bir yo'la iymonli bo'lishini xohlasa, ularni to'g'ri yo'lga boshlagan bo'lar edi. Lekin odamlar muayyan yo'lga yurishga majbur emaslar. Alloh taolo o'z xohishi bilan to'g'rini noto'g'ridan, haqni nohaqdan ajratib, odamlarga tushuntirish uchun payg'ambarlar yubordi va odamlarga istagan yo'liga kirish ixtiyorini berdi. Inson surasida shunday deyilgan: Inna hadaynahu as-sabil imma shakiran va imma kafura. Albatta biz unga yo'l ko'rsatdik. U esa yoki shukr qiluvchi yoki kufur qiluvchi bo'ldi. Kahf surasidagi oyatda Alloh taolo marhamat qilib aytadiki: Va qulil haqqu min robbikum فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْبُرْ يَكْفُرْ Sen, bu haq Rabbiniz tomonidandir. Bas kim xohlasa iymon keltirsin, kim xohlasa kufur keltirsin, degin. Allohning xohishi odamlarni to'g'ri yo'lga boshlash va yomon yo'ldan qaytarish uchun payg'ambarlar yuborishda namoyon bo'lsa, insonning xohishi ikki yo'ldan birini tanlashda namoyon bo'ladi. Qur'oni Karimning ko'pchilik oyatlarida insonning ixtiyori o'zida bo'lib, u qilgan ishlaridan javobgar ekanligi bayon etilgan. Agar inson yashayotgan jamiyatda yomonlik tarqasa, maishatda turli kamchiliklar paydo bo'lsa, bularning barchasiga uning o'zi sababchidir. Rum surasida quyidagilar aytiladi: Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Odamlar qo'llari bilan kasb qilgan narsalar tufayli quruqlikda yu dengizda fasod zohir bo'ldi. Shura surasida quyidagilar aytiladi: Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Sizga qaysi bir musibat yetsa, bas o'z qo'lingiz qilgan kasbdandir. Alloh taolo Fussilat surasida marhamat qilib aytadi: Man amila solihan fali nafsihi va man asaa fa alayha va ma robbuka bizollamin lil abid. Kim solih amal qilsa, o'ziga foyda. Kim yomonlik qilsa, o'ziga zarar. Robbing bandalarga zulm qilguvchi emas. Qur'oni Karimda jamiyat ishini yaxshilash uchun, hayotni farovon, turmushni charog'on qilish uchun
har kim o'zi harakat qilish zarurligi ta'kidlab o'tilgan. Alloh taolo Ra'd surasida shunday deydi: Inna Alloha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Albatta, Alloh to bir qavm o'zlarini o'zgartirmagunlaricha ularning holini o'zgartirmas. Qur'oni Karimda keltirilgan bu iboralardan ochiq-oydin ko'rinib turibdiki, insonning irodasi va qilgan ishi savobga yoki azobga sabab bo'lar ekan. Bu islom dushmanlarining islom o'ziga ergashganlarni taraqqiyotdan qoldiradi va ularning hayotlarini buzadi degan tuhmatlarining g'irt yolg'on ekanligini ko'rsatadi.